Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari, aziz yurtdoshlar, O'zbekiston va Tojikiston fuqarolari. Mana hozir yangilik eshitdik. Endi hech bo'lsa ham, kech bo'lsa ham o'zimizni podpishchilarimiz uchun yetkazib qo'yaylik dedik. Ukas prezident chiqdi. Mana xudo xolisa 29 iyungacha migratsiya bo'limi cho'zdi registratsiya. RVP, VNC, vidna jitsiyasi bollar. Agar 15 martdan buyog'iga tugagan bo'lsa surog'i prodleniya bo'ldi. Ukas prezident 274 qaror cho'zildi. O'zbekiston, Tojikiston fuqarolari bemalol 29 iyungacha legalizatsiya bo'lishga haqqi bor yana. Bemalol yuraverasizlar. No, lekin bu baribir deportatsiya bo'lyapti. Bemalol yurish degani emas, imkon qadar tezroq qolishga harakat qilinglar. Sizlarga yana bir marta shans berildi. Menimcha boshqa cho'zilmasa kerak bu. 274-chi. Keyin patent olmoqchi bo'lganlar, cel vyezda, rabotami, chastimi, to есть любой inson o'qishga kelganmi, patent olaveradi shu yilda oxirgacha. To есть dekabrgacha, 31 dekabrgacha patent olishga huquqi bor. Bu narsa o'zgarmadi. Demak, nima demoqchimiz? Granitsaga chiqib kelib, keyin patent olaman deyish esdan chiqaringlar. Granitsa bo'lmaydi. Bemalol registratsiyani prodleniya qilib yana patentga topshirishingiz mumkin. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Keyingi sahifalarda ko'rishguncha.